bismillahir rohmanir rohiym abbosiylar xalifaligi hodisalari mavzusidan darsimizni davom etyapmiz bugun yettinchi yanvar ikki ming yigirma birinchi yil abbosiylarning zaiflashish hodisalari masalalarini o'rganyapmiz shundan oltita sabab zikr qilinadi dedik shuning uchinchisidamiz bularni birinchisi askariy nufuz kuchayishligi desak ikkinchisi davlat parchalanishligi dedik uchinchi sabab zodagonlik to'rtinchisiga kelgan ekanmiz shundan keyin botiniylar harakatlari tashkil topganligi haqida o'tgan darsda qisman tanishtirdik bu harakatlar qanaqangi harakat ekanligini shundan yana aytadilar bu harakatlar botiniy harakatlari odamlarni o'zlariga jalb qilishlik uchun har qanday vositadan foydalanardilar sharafligidan ham sharafsizidan ham masalan o'zlarini zohid ko'rsatardilar ular odamlar ko'pincha chunki shularni dunyo istamaydigan odam deb o'ylaydida zohidlarni va hasan ibn ali nasabiga o'zlarini iddao qilardilar roziyallohu anhum chunki islomiy jamiyat 'oliban ya'ni odatda taqvo bilan tanilgan kishilarga yoki taqvodorlarga nisbat berilgan kishilarga bo'ysunadi ana ha, shuning uchun ham odamlar ularga bo'ysundi botiniylarga ularga ishondilar keyin qachon odamlar ularga ishongandan keyin ular ikkinchi bosqichga keyin uchinchi bosqichga o'tardilar to oxiri shunday darajaga yetardilarki botiniylar ulardan takliflarni soqit qilardi mana ha, ha, haligacha buni juziy suratda ko'rinishlari o'zimizda odamlarda saqlanib qolgan shariat tariqat haqiqat degan gaplar haqiqat darajasiga borsang keyin ibodat qilmay qo'yaversang ham bo'ladi ibodat oddiy odamlarga tushirilgan degan narsalar ma o'tgan darsda aytdikku masalan bunday qalbiga qarab o'tiraverishni o'zi zikr ekan umuman ibodatsiz ibodatlarni ajrini olasan deydi ana shunaqangi ishlar bilan oxiri borib shu darajaga yetadiki ular harom narsalarni halol qilib beradilar keyin atbolariga mol mulklar ayollar ya'ni hikmati bor deyishadi uni aytdikku shunaqangi bir sufilar motiniylarni birini piri bir eshak şey bilan qo'shilib yotibdi nima qilyapsan deyishsa odamlar ha bir kima cho'kayotgandi dengizda o'shani yamab o'tiribmiz degan o'zini hizr alayhissalomga o'xshtirib ana shunaqa qilib odamlarni yo'ldan urardilar endi ayollar mol mulklarni muboh qilib bergandan keyin tabiiyki bu narsa ko'pchilikni o'ziga tortadi maishat hayotda bu ya'ni muboh qilib berish degani pirga mumkin istagan ayoli bilan bunday yotib ketaverish odamlarni molini yeb ketaverish ana shu narsani an ayollarni muboh qilishlikni o'zlariga ular vosita qilib oldilar odamlarni shu bilan shahvat bilan aldab o'zlariga chaqirdilar xususan o'spirin yoshlar ular nima qilib shu qondirsam ekan g'arizamni deb yuradiku qarasa shunaqangi bir oqim bo'lsa o'shanga qo'shilish juda ma'qul keladi ko'pchilik yoshlar hizbi tahrirga qo'shilishligining bir sabablaridan biri ham mana shu odatda sigaretni muboh qilib berishgan qo'shiqni muboh qilib berishgan ayollar bilan qo'l ushlashishni muboh qilib berishgan shahvatsiz bo'lsak bo'laveradi deb bu narsalarni so'rasangiz <laughs> yo <laughs> biz muboq qilganimiz yo'q <laughs> deydi lekin voqelikda qarasangiz muboq qilib olishgan hammalari shu ishni qilib yuradi so'rasangiz <laughs> yo <laughs> biz unday qilmaymiz deydi lekin bu narsa keyin ko'pincha shunaqangi odamlarni o'ziga tortadi <laughs> kashandalar shunaqalar ko'pincha yoshlar o'zini g'arizasi ortidan yurgan bo'ladi hozirgi zamonlarda ham bunaqangi jamoatlar hukumatlar qattiq ularga kurashgani uchun shu darajada yoshlarni o'ziga tortolmay turibdida agar hukumatlar kurashmaganda bunaqangi shahvatlarga ergashib odamlar ko'pchiligi qo'shilib ketib qolardi bunaqa jamoatlarga va yana dehqonlarni asosan o'ziga tortadi botiniylar chunki dehqonlar ham g'ariblar bo'ladi ular boshqaga mehnat qilib yashaydi umri bo'yi tabiiyki qarasa bu yerda unga mana farovon hayoti va'da qilinyapti va yana qullar ularga ergashardi chunki ular ham xuddi shunday hayotda o'rnini topolmay yurgan odamlar bular zinjiylar ya'ni qoralar bular ham hammalari bular iroqni janubida mehnat qilardilar yoki mehnat uchun olib kelingandilar bular boylarga hokimlarga gina qilardilar ya'ni o'zi kambag'alligi uchun va biz erisha olmayotgan narsaga nega bular erishib yuribdi deb kuyardilar va puldor odamlar soy salqin hayotda yashardilar ularga hamma narsa muhayyo qilib berilardi ammo bu qullar kambag'allar dehqonlar bo'lsa otash ostida quyoshni alangasi ostida yashardilar ular hech narsaga ega bo'lmasdilar shuning uchun ham ko'p botiniy harakatlar xoatan qoromutiylar ana shu paytda odamlarni shoyoilikka ya'ni, yani kommunizmga chaqirgan bu adolatsizlik ya'ni boylar boyib ketgani biz esa hali kambag'al bo'lib yurganligimiz shu yu bo'lishimiz kerak ya'ni kommunist hamma bir sherik bo'lishi kerak mushtarak hamma narsada hatto ayollarda ham sherik bo'lishimiz kerak ayollarda sherik bo'lish degani ya'ni hamma xohlagan ayol bilan yotib ketaverish kerak deb chaqira boshladilar odamlarni lekin sirli uslubda da'vat boshladilar bular va o'zlariga ishongan kishilarni da'vat qilardilar sababi jamiyat bularni bunaqangi haromxo'rligini ko'tarmas edi musulmonlar edi jamiyat agar oshkora da'vat qilsalar qo'zg'alib ketishligi mumkin e odamlar ularga qarshi qachonki ular odamlarni oz moz o'rgatib olgandan keyin o'zini aqidasiga keyin ular oshkora da'vatga o'tdilar qoromi ham xuddi shunday molda mushtaraklikka chaqirdilar odamlarni o'zlaricha faqir kambag'allar va dashti biyobonda yashab yurgan odamlarni va ko'p jamoatlarni shu bilan o'zlariga tortdilar shuningdek botiniylar harakati odamlarni qo'rqitishga ham suyanib qoyin bo'ldi ya'ni o'ziga ergashmagan odamlardek katta bir jazolar bilan jazolardilar ular odamlar ulardan qo'rqib qoldilar ularni ortidan yurardilar va ular o'zlarini tanzimlarini ya'ni guruhlarini juda ham maxfiy tuzgandilar guruh shaxslari majhul edi odamlar orasida xuddiki hozirgi zamondagi mana masonlarga o'xshab tashkilot tuzganda ular odamlari juda yam maxfiy bo'lgan guruh odamlari va taqiyani ommaviy surat qilib oldilar yoki to'qiyani ya'ni ana yani, shunaqa sen qoromutimisan desa yo'q men qoroamutiy emasman deganda de, lekin qoromutilik qilavergan hozir ham ko'pincha shunaqa ahli bidatlarni qarasangiz shunaqa bo'ladi hizbiylardan hizbiymsan desangiz yoq men hizbiaman deydi madhaliylardan madihaliymisan desangiz men madihali emasman deydi hammasi keyin o'zi o'sha bilgan ishini qilaveradi va mana bu narsa ularga ergashganlarga shu ichkari maxfiy e'tiqodidan boshqacha bo'lib ko'rinishligiga imkon berdi va rang barang ko'rinishlarda ular ya'ni munofiqlik xullas shuningdek bu botiniy harakatlar qullarni hojalariga bo'lgan ginasidan ham foydalandilar ya'ni yuqorida aytilgandek tinmay ishlatardilar qullarni ular va ijtimoiy holatidan ha foydalandilar chunki jamiyat juda yam zaiflashib ketgandi parokanda edi hamma hammayoq parchalangandi askarlar hukmron va shunday qilib mana qoromutiylarni ham aksari botiniylarga o'xshab yoshlar edi ularni ham ko'pincha yoshlarni ya'na bu botiniy toifalarda aldagan narsa yuqorida aytganimizdek ularni guruhi juda ham daqiqligi ya'ni maxfiyligi ularni yoshlarni ko'pincha aldardi ya'ni hozirgi zamonda mana qarasangiz ko'pchilik masonlarga yomon ko'raman degan bilan qiziqadi ko'pincha o'sha masonlar haqidagi filmlarni ko'rgisi keladi odamlar nima uchun chunki ularni tanzimi juda ham daqiq guruhi ya'ni juda ham maxfiy qurilgan maxfiylik odamni o'ziga tortadi bir narsa qancha oshkor bo'lsa odamzodga shunchalik qizig'i qolmaydi uni qancha sirli bo'lsa odamlar shunchalik qiziqaveradi unga mana botiniylar harakati ham juda yam sirli harakat edi ularda haligi aytdikku shaxsiyatlarini topish qiyin edi kim nima qilyapti bilib bo'lmasdi yoshlar ko'pincha ana shunaqa narsalarga qiziqadi shuning uchun ham ular shunaqa qilib botiniylik harakatiga o'zlarini yoshlari tortardilar hozirgi zamonda din dushmanlari o'zi bilmagan holda haqqa nisbatan mana shunaqa qilib qo'yadi ya'ni masalan har qanday bir haq da'vatni olib chiqqan odamni ortidan tushishadi to'g'rimi tabiiyki keyin ortdan tushilingan da'vatchi o'zini hayotini xatarga qo'ymaslik uchun berkinadi sirli uslubda da'vat qila boshlaydi va hamma yoqda keyin ular din dushmanlari bu da'vatlarni taqiqlab tashlaydi man qilib tashlaydi qarabsizki aytganimizdek ay, mana yoshlarda shunaqangi g'ariza bor birdaniga o'sha maxfiy narsalarga qiziqadi keyin nima ekan bu deydi qanaqa ekan deydi hamma yoqda ochiq sochiq bo'lib yotsa agar unchalik ham odamlar qiziqmasligi mumkin maxfiy bo'lgandan qiziqa boshlaydi shunaqa qilib din dushmanlari o'zi bilmagan holda da'vat tarqalishiga xizmat qiladi unga to'sqinlik qilib ya'ni va shuningdek yoshlarni yana bu oqimlarga qo'shilishga undagan narsa g'arizalar qondirish mana ya'ni yuqorida aytganimizdek ayollar hamma hammanisi muboh degan gaplar yaqinda davlat jamoati tashkil topganda ham ko'pchilik unga qo'shilishligiga sabab bo'lgan omillardan biri ham mana shu cho'rlar bor ekan oyliklar katta ekan degan narsa ko'pincha hali aqidasida o'zi boshqasida insonlar yo endi dinga kirgan odamlar ko'pincha ana shunaqa paytda ketib qoladi o'sha narsalarga aldanib ular sh johiliyat hayotidan ham ko'rib yurgan u narsalarni islomga kirgandan keyin ham halol uslubida bor ekan deyilsa yoqib ketadida unga u va yoshlar holbuki doimo harakatlarni raisiy yoqilg'isi yoshlar bo'lib kelgan shuning uchun qadimdan ya'ni har qanday harakat islom ham shuni bilaylik buni hozir kofir toifalar qilganligi mutloq bu narsa o'zi noto'g'ri degani emas islom ham har qanday kofir toifalar ham o'ziga asosan yoshlarni ergashtiradi har qanday mubtadiy toifalar ham xuddi shunday har qanday harakatni yoqilg'isi yoshlar bo'ladi shuning uchun ham botiniylar ham o'z navbatida yoshlarni bo'ysundirdilar o'zlarining xohishlarini ro'yobga chiqarish uchun mana bu to'rtinchi sabab edi abbosiylar davlatini qulash sabablaridan botiniylik harakatlari chiqqanligi qisman tanishdik hali uni tafsilotini yana o'ida o'tamiz endi beshinchi sabab solibiy g'azotlar solib xoch degani ya'ni xristianlar shularni musulmon o'lkalarga qilgan hujumlari e, musulmonlar avval tarixlarda o'rgandik rum diyorlarini aksar qismini o'zlashtirib oldilar masalan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hayotlilarida vahiy kelgan paytlarida to vafot etgunlariga qadar ham hattoki tabuk yerlariga qadar rumga tovba edi qarang tabuk yeri saudiya arabistonida hozir rum imperiyasiga tovbe edi falastin o'lkalari iordaniya hozirgi suriya o'lkalari turkiya hududlari tamomiyligicha italiya ruba u yoqlar hammasi rumniki edi lekin rasululloh sallollohu alayhi vasallamni vafotidan keyin futbo'lib musulmonlar hozirgi anqara hududigacha egallab bordilar falastin suriya iordaniya turkiyani hududlari bular hammasi musulmonlar qo'liga o'tib ketdi rumliklar e, italiya rumliklari bo'ladimi yoki bizant imperiyasi bo'ladimi hammasidan olib qo'ydilar katta katta yerlarni har kun futuhot bo'lardi deyarli deyarlikmaa yangi yangi yerlar islom diyoriga qo'shildi nasroniylar mag'lubiyatni his qilib qoldi umidlari puchga chiqdi ular kutmagandi bunaqangi tez islom ko'tarilib ularni bosib olishligini va musulmonlarni kuchini haqiqatdan ko'rdilar ular yarmuk jangida xususan boshqa janglarda va ularni oliy bir ruh ma'naviyatini ko'rdilar shuning uchun ular musulmonlarni kuchlik zamonida yerlarini qaytib olishga hech ham harakat qilmagan deyarli masalan biz falastinni qaytib olishimiz kerak shomni qaytib olishimiz kerak degan harakatlarni qilishmagan rumliklar chunki boshim omon qolsa bo'ldi deb yashagan musulmonlar kuchlik zamonlarida ular kutdilar musulmonlar zaiflashishligini tabiiyki har qanday narsa zaiflashadi umar roziyallohu anhu ma kamal illa naqs deganlar har qanday komillikdan keyin noqislik bor shunday qilib mana abbosiylar zamoniga kelib musulmonlar ham zaiflashdi ana shuni kutib yurgandi rumliklar ungacha musulmonlarga qilgan hamlalari shunchaki o'zini borligini ko'rsatib turish uchun qilingan hamlalar edi ya'ni fath qilish niyatlari u umuman ularni umidi puchga chiqqandi rumliklarni shunchaki ha endi mana men ham borman degandek qilib gohida gö, urush qilib turardi musulmonlarga shunday qilib bular musulmonlarni hujum oqimini zaiflashishligini kutdilar haqiqatdan islomiy futuhotlar zaiflashdi umumiylar yiqilgandan keyin abbosiylar zamoniga kelib va xususan abbosiylar zamonini h ikkinchi asriga kelib mana zohir bo'ldi musulmonlar o'rtasida o'zi ixtiloflar ko'payib ketdi musulmonlarda zohirlik ko'rindi har tomondan ana shunda endi nasroniylar o'zlarini yana avvalgi yerlarini mavqelarini qaytarib olishga harakatni boshladilar lekin musulmonlar bo'linganidek allohni yordami qarangki musulmonlarga baribir ham nasroniylar ham bo'lingan o'sha vaqtda de. o'tgan darslarda biz aytdikku odamni dushmani ham o'ziga o'xshagan bo'lar ekan agar siz bir butun bo'lsangiz dushmangiz ham sizga bir butun bo'lib urushar ekan siz parcha parcha bo'lsangiz odatda dushmaningiz sizga parcha parcha bo'lib urushar ekan musulmonlar bo'lak bo'lak bo'lib ketganda nasroniylar ham bo'lak bo'lak bo'lib ketgandi ular ham bir biri bilan urushib yotardi masalan bezand imperiyasini xristian deymiz hozirgi istanbul ularni poytaxti bo'lgan ularni aqidasi xristian aqidasidan arsuzoks aqidasida bo'lgan ular xristian bular ham lekin o'z navbatida bu vaqtni ichida italiyada rumada ya'ni boshqa bir xristianlik oqimi bor edi kasuliklar ular ular boboga bo'ysunardi Man mana haligacha mana vatikanda vatikanda o'sha bobo ya'ni xristianlarni katta bobosi ya'ni bu nima farqi bor bu aqidalar o'rtasida musulmonlar masalan sunniy shiiyga bo'linganidek asosiy ikkita katta oqimni aytyapmanda nimalarda ham xristianlarda ham shu xuddi shunga o'xshagan asosiy ikkita katta oqim bor undan boshqa oqimlar ham ko'p aslida rasululloh slallohu alayhi vasallam aytganlark yetmish ikkta firqaga bo'linib ketgan xristianlar bular ham ana shu asosiysi kasuliklar bilan arsuo'klar demak arsuz o'kslarni sharqiy tomon ularniki bo'lgan g'arbiy tomon bo'lsa kasoliklarniki bo'lgan sharqiy tomon deganda mana shom o'lkalaridagi xristianlar hozir rusiya ham xristian davlati mana putin ham arsuzo'kis xristiani o'zini shunaqa deb e'tirof etadi u misr ham xuddi shunaqa bo'lgan qadimdan haligacha shunaqa misr xristianlari arsu zo'kis xristian ular ammo g'arbiy xristianlar ular kasuliklar ular. g'arbiy xristian degani mana yevropa davlatlari italiyadan boshlanadi bu yog'i mana vatikan va hokazo bularni farqi asosan bitta narsada ajraladi arsuzo'kislar bilan kasuliklar ya'ni iso alayhissalom haqidagi aqidalarida va maryam haqidagi aqidalarida arsuzo'kislar aytadiki iso alayhissalom ham maryam ham u iloh haqiqiy deydi to'laqonlik iloh u deydi nimalar aytadiki vatikan tomondagi kasuliklar iso bilan maryam yerda yurgan paytida bashar osmonga ko'tarilib ketgandan keyin iloh deydi demak kasuliklar arsuzo'kislardan ko'ra yengilroq kofir iso alayhissalomni ya'ni yerda odam suratida yurgan paytini va maryamni yerda odam suratida yurgan holatini ular odam edi o'sha paytda ular deydi qachon iloh bo'ldi osmonga ko'tarilib ketgandan keyin deydi yerda yurgan paytida bashar suratidagi odam edi shuning uchun ham uni deydi odamlar o'ldira oldi deydi shuning yani, uchun ovqat yerdi mana musulmonlar ko'pincha xristianlarga raddya qilsa asizlar nimaga iso alayhissalomga sig'inasizlar axir u kishi ovqat yegan ovqat yegandan keyin chiqargan iloh ovqat yeydimi yegandan keyin chiqaradimi degan gaplarni gapirsangiz ko'pincha mana shu paytda o'sha kasuliklar g'olib keladi bu tomondan aytadiki ha to'g'ri ovqat yegan ichgan chiqargan a shu uchun ham biz uni ovqat yegan ichgan chiqargan vaqtini iloh demaymiz deydi osmonga ko'tarilgan vaqtini iloh deymiz deydi ana shunaqangi aqidalarda talash bo'lgan bulardi xullas tortishuvlar avval darslarda aytdikku mana keyinchalik usmoniylar imperiyasi shakllangandan keyin yani, musulmonlar istanbulni fath qilayotgan paytida usmoniylar ana shu istanbulda, yani i̇stanbul'da nasroniylar bir biri bir bilan urushib yoqalashib nimani ustida tortishar ekan farishtalar erkakmi ayolmi deb tortishgan ular ana yani shunday qilib bir, bir birini go'shtini yeb yotgan joyda musulmonlar bosib olgan ularni xuddiki hozirgi zamondagi musulmonlar ham mana ana yani shunaqangi de, aqidadagi olloh undan so'ramaydigan yani, narsalarni ustida tortishib yotishadiku yoki boshqa juziy masalalar o'rtasida mana haligacha biz aytyapmiz shu narsani paypoq muammosi chiqib shu uchun bir birovni kofir degan namozing qabul bo'lmaydi degan e, kerak emas shu shu paytda biz doim aytyapmiz o'zini haq deb bilgan odamlar ham e, modomiki bu narsaga haqiqatdan bir mazhablarda ruxsat berilmagandan keyin shu narsani gapirmaslik kerak nima kerak shu şu? shuni olib kirish hozir bizni millatni ichiga haqiqatlarni olib kirish emasku ki bu to'g'rimi odamlar paypoqqa mast tortmasa ham do'zaxga ketmaydiku xristianlar ham ana shunaqangi narsalarni ustida tortishayotgan paytida musulmonlar ularni bosib olgan borib hozir ham shunaqa qilib tortishibyoti shu narsalarni ustida aqidani ustida ixtilof chiqarsangiz agar jannatiy do'zaxiyligi hal bo'linishi kerak bo'lgan masalani ustida ixtilofingizga shariat sizni indamaydi hech qachon sizni yomonlamaydi lekin mana bunaqangi masalani ustida ixtilof chiqarsangiz sizdan so'ralinmaydigan masalalar aqida bo'lsa ham yoki fiq ustida o'lsangiz do'zaxga ketilmaydigan fiqiy ahkomlar ana bunda siz javob berasiz ixtilofiz uchun haq bo'lsangiz ham nohaq bo'lsangiz ham ixtiloza sizni vazifangiz nima edi aytib qo'yish bo'ldi tortishish emas uni ustida shunday qilib xristianlar ham mana shunaqa ixtilofda edi deyapmiz mana votikan tomonda bobo bor edi haligacha bobo bor <laughs> hammasi bular <laughs> o'z jihatidan musulmonlarga raddya qilishni istardi ya'ni hammasi o'zini qahramon qilishni istardida musulmonlardan haligi ocolishni istardi bezand imperiyasi sharq tomonidan ular musulmonlarga hujum qilishni istardi o'z navbatida rum imperiyasi bo'lsa andalus tomonga hujum qilib u yoqda umaviy musulmonlar bor ediku o'shalardan o'chini olishni istardi ikkalasi ham nima bo'lganda ham musulmonlarni urushishlikka hissasini qo'shishadi xususan o'rta yer dengizidagi orollarda mana kipr oroli bor saqliya oroli bor italiyani pastida qarasangiz yunon orollari ana o'sha yerlarda rumliklar ham bezand imperiyasi ham musulmonlar bilan tinimsiz urushardi chunki o'sha orollarni ko'pchiligi musulmonlarga bo'ysungandi shunday qilib bezand imperiyasi abbosiylar zaiflashishini kutdilar va imorat imorat bo'lib musulmonlar ulardan ayrilib chiqib ketishligini kutdilar shunday bo'ldi ham odikun qancha imoratlarga bo'linib ketilindi va bir biri bilan urushishini kutdilar shunda muhit ularga munosib bo'ldi endi ular o'ch olishligiga lekin endi ular musulmonlardan o'ch olamiz deb tursalar yangi bir musulmon jamoa chiqib keldi mashriq tomondan ular juda oliy jang ruhi bilan keldilar islom ismi bilan oqib keldilar ular ham g'arb tomonga qarab bularki saljuqiy turklar oqimi edi allohni nusratini qarangda bu dinni olloh o'zim asrayman dedimi bir jamoat yiqilishi doim aytamizku biz islom yiqilishligini bildirmaydi ko'pincha din dushmanlari jamoat yiqilishini kutib o'tiradi o'zicha o'ylaydiki ular shu jamoatni yiqitsak hozir shu bilan islomni nufuzi ancha cheklanadi deb o'ylaydi lekin boshqasi chiqib kelaveradi orqadan olloh ulardan olib bularga beraveradi mana ummaviylar zaiflashganda abbosiylarga berdi abbosiylar zaiflashganda keyin saljuqiy turklar kelyapti qarang biz tomondan saljuqiy turklar bizni ma'on ahr o'lkalaridan kelgan bular shunday qilib bu saljuqiy turklar o'zlarini imperiyasini tikladi ular ham hozirgi mana istanbul hududigacha yetib kelgan ular rum imperiyasini shunaqa qilib musulmonlar o'lkasidan quvib solgan yana qaytadan rumliklar endi musulmonlardan ya'ni o'chlarni olaman turgan paytlarida saljuqiylar bilan jangga kirdilar imperiyasi yani xossatan shu bilan qattiq mag'lubiyat bilan rumliklar ya'ni bezand imperiyasi mag'lub bo'ldilar saljuqiy turklar oldida malazgir jangida hijriy to'rt yuz oltmish uchinchi yilda buni ham hali tafsilotini o'tamiz malazgir jangida alp arslon boshchiligida sulton alp arslon musulmonlar bilan ana shu turk musulmonlar bilan ya'ni rum yoki mana shu bezand imperiyasini o'rtasida solibiylar o'rtasida katta jang bo'lib o'tgan tafovut juda katta edi musulmonlarda yigirma ming o'ttiz ming askar bo'lgan deyilgan saljuqiy turklar bilan ya'ni rumliklar ikki yuz mingdan oshiq bo'lgan deyilgan bu o'n barobar ko'p ana shunga qaramasdan musulmonlar g'alaba qilgan sabab ularda mana shunaqangi abboslikga o'xshash bo'shashish yo'q edi saljuiy turklarda eng g'ayratli oyoqqa turgan vaqti bo'lgan ularni islom uchun yonib kuyadigan zamoni bo'lgan keyin ki, qiynalgan millatlar edi yani, biz tomonlardan mana surgun bo'lib kelgan ular yoki yani, o'sha şey, nufuzi kuchayib kelgan mo'g'ullar sababdan qancha qiyinchiliklar ko'rib yani, lekin ana oxir oqibat olloh ularga shunday tamkinlar berdi va Ve, ular urushga shahodat istab kirardi yani, ana shu ularni g'alabasini sira yani, saljuqiy turklar boshlig'i ana shu al arslon jangga kirar ekan ustidagi kiyimini ko'rsatib mana shu meni men men, kafanim men bo'ldi meni shunga ko'masinlar deb kirgan va odamlarga aytgan men hech kimni urishga majburlamayman men sizlarga nusratni va'da qilib urushayotganim yo'q degan men o'lishga ketyapman shahidlikka deganlar agar kim men bilan shahidlikka ketish niyati bo'lsa tursin yonimda agar kiminlarni g'animat qilish niyatinglar nusrat qilish tamkinga erishib shunaqangi bir natijalar ko'rish niyatinglar bo'lsa ketaversin men majburlamayman degan allohni yordamini qarangki shunda musulmonlarga hammasi askarlari ana shu niyatda jangga kirgan siz qanaqa niyatda jangga kirsangiz biz ham shu niyatda kiramiz degan mana shu bildiradiki bu dinni kim ko'tarsa o'shaniki bu din qarang bu gaplarni vaqti soatida arablar aytardi to'g'rimi rasululloh sollallohu alayhi vassallamni yonida turgan sahobalar endi qarangki turklar aytyapti bu gaplarni arablar yotibdi qorin qo'yib abbosiylar demak bu din arabniki emas mana kim ko'tarsa o'shaniki bu din turk bo'ladimi u arab bo'ladimi fors bo'ladimi xitoy bo'ladimi kim bo'lsa ham ana shunday katta bir g'ayrat bilan jangga kirildi allohni yordami bilan nafaqat mag'lub bo'lgan romliklar balki o'shanda mana shu bezand imperiyasini imperatori asirlikka tushgan qarang bu juda katta nusrat bu olloh tomonidan o'laman deb o'ylayaptilar alb arslon bu yerga kirib yo'q aksincha asir olib chiqyaptilar bizant imperiyasini ya'ni imperatorini o'ttiz ming qirq mingdan oshiq odam o'ldirib yuboringan deyilngan rumliklardan imperator asr tushgandan keyin unga qarab aytganlar men seni nima qilaman deb o'ylaysan deganlar bu gapni ham qarang xuddiki rasululloh sollallohu alayhi vasallam qurayshga aytgan gaplarini aynan o'zimi fathdan keyin men sizlarni nima qilaman deb o'ylayapsizlar deganlar ular aytishganki ahun karim ibn ahin karim deyishgan rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ha siz karamlik birodarimizsiz karamlik birodarimizni o'g'lisiz yaxsilikni o'ylaymiz nima ham qilardi bizga degan rasululloh deb qo'yib yuborganlar ketaveringlar ozodslarb xuddi shu xulqlar bilan xulqlangan ekanda qarang shuning uchun ham alloh ularga nusrat bergan alp arslon imperatorga qarab shunaqa degan men seni nima qilaman degan imperator aytganki yo o'ldirasan degan yoki meni eshakka o'tqizib butun haloyiqni ichida sharmanda qilib ibrat qilasan degan uchinchi ehtimol bor juda lekin u qiyin bo'lsa kerak endi men shuncha ishlar qilganimdan keyin buni men o'ylashga ham o'zi umidim yo'q degan nima u aytaver degan aytganki meni af etib yuborasan degan pul olib mendan va shartlar olib meni af etib yuborasan degan al arslon shunday qarab turib ana shu uchinchisini qilaman senga degan xuddi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni xulqlari qarang kofirlarga ya'ni haligi kechirish qudrat vaqtida ko'rinadi deyinadiku mana shu rasululloh sallallohu alayhi vasalamni sunnatlarida bu xulqlari kechirish qudrat vaqtida ko'rinadi ana shunday muomalani qilganlar shunday pulni olganlar katta katta pullarni ya'ni, yani tovon pulini shartlarni olganlar suh tuzganlar qirq yil ellik yil musulmonlarga teginmaysan degan ahdlarni olib lashushikni ko'tarib bor deganlar jo'natib yuborgan rum imperatorini lekin bu orada bezand İmper imperiyasidagi qolganlari mana istanbuldagilar imperator asr tushganini bilib undan o'z uz umidlarini uzishgan bo'ldi bu bo'ladi endi deb o'ylashganda de, musulmonlar unaqa muomala qilishni bilishmagan yani. unga ammo endi imperator qaytib kelgandan keyin bular alamidan shuncha ishni qilib mag'lub bo'lib uyalmay qaytib keldingmi deb o'sha imperatorlarni ushlab ko'zini o'yib o'ldirishgan rumliklar bu ahmoqlikni qarangda musulmonlar dushmaniga qilmagan ishini ular o'zlarini vakiliga boshlig'iga kattasiga qilyapti qarang ko'zini o'yib o'ldirgan ko'ryapsizmi man jazo berilishi kerak bo'lsa bir odamga olloh bizni qo'limiz bilan ham emas ularni qo'li bilan ham jazo ekan biz urushamiz to'g'ri lekin biz har doim o'zimiz o'ch olishimiz shart emas ekan o'ch olishni nazarda tutyapman ko'pchilik intiqom ruhida yashaydiku masalan o'chimni olaman hali sendan deydi siz olishingiz shart emas ekan siz aksincha fazilat sohib bo'lib ko'rinib qolaverar ekansiz agar fazilat qilsangiz jazo berilishi kerak bo'lgan odamga olloh o'zini bola chaqasi orqali ham jazo berib qo'averar ekan unga o'zini hukumati orqali ham jazo berib qo'yaverar ekan shunday qilib mana ana yani shunda solibiylarni katta hamlasini ollohni izni bilan saljui turklar musulmonlardan qutqarib qolgan hijriy to'rt yuz oltmish uchinchi yilda bo'ldiend bu gaplar keyin imperator vizantiya imperatori mixail yettinchi degani bor edi rumga bordi u odam yana yangitadan ikkita ixtilofdagi kanisalar o'rtasini birlashtirishni istadi ya'ni bu bizant imperiyasi qustonti falastinda edi dedik ular bo'lsa rum imperiyasi e, rumda ular vadikanda bular tinimsiz ixtilofda edi ular endi musulmonlarga qarshi birlashmasak bo'lmaydi deb rum imperatori mixail yettinchi e, nimaga boryapti ya'ni, yani bezant imperiyasini imperatori to'g'ri aytsak mixail yettinchisi rumga boryapti ikki kanisani o'rtasini muvofiqlashtirish uchun endi ikki kanisani deyinganligi sababi u vaqtlarda din boshqarardi rumni ham va e, nimani ham bizant imperiyasini ham din boshqarardi xristianlik dini hozirgidek demokratik yoki bir diktator degan gaplar yo'q edi unda ikkalalari diniy ittifoq tuzishlikni mehr muhabbat bilan birlashishlikni aqd qilish uchun bordilar va bu orada yangi kardinal tayyorlangandi rum imperiyasida hilt brand degan bu rumni bobosi qilib yangi kardinal saylangan edi yangi bobo ya'ni bu va buni laqabi bobo grigoriy yettinchi deb nomlanadi imperator hijriy to'rt yuz oltmish oltinchi yilda ya'ni qustontiniya imperatori yani ana shu yangi boboga rum imperatoriga ya'ni tabrik jo'natdi aloqalarni tiklamoqchi bo'ldida u ikkita imperiya bir birini o'rtasida va o'sha jamoatga buyurdi imperator rum bilan bezand o'rtasida aloqalarni mustahkamlashni istayotganligini bildiringlar dedi ya'ni buni bezand imperatori aytyapti rum imperatoriga yangi bobo yuqoridagi grigoriy bu narsaga muvofiq bo'ldi bezand imperiyasini unga qilgan taklifiga va u ham o'z navbatida bir guruh delegatsiya jo'natdi o'zini bir batrirk ya'ni batrik deganda o'shalar xristianlarni katta bir mansabdori nazarda tutiladi ularni bir vaziridek gap ya'ni bu qo'mondoni e, bunduqiya degan kishini xustontiniyaga jo'natdi elchi qilibda ya'ni delegatsiya qilib u ham borib tashakkurlar aytdi tabrikladi va u ham rag'bat borligini ular tomonidan ham bir kelishuvlarga rag'bat borligini bildirdi ya'ni rum tomonidan ham bezand bilan kelishuvga rag'bat borligini aslida esa bu yangi bobo ya'ni rumdagi yangi bobo o'z nafsida niyati shu ediki u kichik osiyoga o'zini qo'shinini jo'natishni istardi ya'ni agar u bezand imperiyasi harakat qilmagan taqdirda ham o'zi kichik osiyoga qo'shin jo'natishni istardi kichik osiyodan maqsad hozirgi turkiyani shomgacha bo'lgan hududlari musulmonlarni qo'llaydi u o'sha yerdan musulmonlarni quvishni istardi u xosatan saljuqiy turklarni qo'llaydi u o'shalarni quvishni istardi chunki saljuqiy turklar xristianlarni baytul maqdisga ketayotgan birorta hojisini qo'ymay hammasiga hujum qilardi ya'ni g'animat qilardi ularni biz mana kabaga hajga boramizku to'g'rimi xristianlar boram. yani, baytul maqdisga hajga boradi ana shunda musulmonlar mana turkiya hududlarini to shomgacha falastingacha bo'lgan joylarini baytul maqdisgacha bo'lgan joylarini egallab olgan xususan saljuqiy turklar xristianlarni umuman hajga borgani qo'ymay qo'yganlar hujum qilardilar va endi bu narsa ham to'liqligicha aslida haq emas musulmonlar odatda tinchgina hajga ketayotgan odam bo'lsa unga indamaydi lekin ular ko'pincha bu yerda ayg'oqchi tarzda kelardi hajga yani rumliklar zarar berib ketardi musulmonlarga ana shu uchun ham musulmonlar keyin ko'pincha hujum qilgan ularni karvonlariga kelayotgan shunaqangi hojilariga keyin bu shu narsani bahona qilib musulmonlarga hujumni uyushtirdi ya'ni musulmonlar bizni diniy e, ramzimiz bo'lgan baytul mahdisdan mahrum qilyapti degan davo bilan odamlarni da musulmonlarga qarshi gijgijlagan u maqsadi esa o'sha kichik osiyoda o'zini oyog'ini mustahkamlamoqchi bo'lgan bu bilan ya'ni rom imperatori kichik osiyoda o'zini oyog'ini mustahkamlashlik bilan birinchi o'rinda musulmonlarni daf qilardi ikkinchidan bizant imperiyasini ham egallamoqchi bo'lgan u bu. rum imperiyasi ya'ni chunki kichik osiyo o'sha bizant imperiyasini atrofida edida de. o'zini nufuzini kuchaytirish maqsadi edi va shunday qilib bizant imperiyasini yo'q qilib u bilan o'rtadagi ixtilofni ham tugatishni istagan shuningdek keyin bu ishlari bilan uni yevropada obro'si ko'tarilishligini ham istadi ya'ni mana falastingacha bo'lgan yo'limizni ochib berdi deb xristianlar de de, keyin uni ko'tar ko'tar qilishardida rum bobosini musulmonlarni daf qildi deb de, yoki bizant imperiyasini daf qildi deb de. shuning uchun ham shunday qilib musulmonlarga andalusda urush qilishlikni gic ham u ugijgijlay boshladi ya'ni ham andalusdan hujum qilyapti qarang musulmonlarga ham bu yoq turkiya tomondan sharqiy tomondan hujum qilyapti shunday qilib andalusda musulmonlarga birinchi nasroniy hujumlar hamlalar boshlandi mana shundan o'zi andalus yiqilishi zamoni boshlangan hozir mana oxiri ispaniya bo'lib ketdiku borib borib keyin umuman musulmonlardan asar ham qolmay ketdi va yevropa bor kuchi bilan boboni orqasidan turib bergan ya'ni musulmonlarga qarshi fransiya deysizmi yevropa ittifoqi hozirgi davlatlar vatikanlar hammasi musulmonlarga qarshi ana shu andalusdagi umaviylarga qarshi bor kuchini tashladilar lekin allohni bir nusratini qarang bu ham ko'p yordam bermadi ularga chunki u yerda mag'ribda murobitiylar davlati tashkil topayotgandi bu asnosida ya'ni musulmonlarni biri zaiflashsa mana qarang olloh boshqa bir yangi davlat yosh davlatni chiqarayotgan murobitiylar davlati unga avval darslarda de, ham ishora qildik yana o'tamiz hali tafsilotini mag'rib hozirgi marokko diyorida tashkil topgandi ular himoyaga bordilar andalusga va amiri ularni yusuf tashfin degan qo'mondon bahri ziqoqni o'zi kesib o'tdi ya'ni bahri ziqoq mana shu hozirgi afrika bilan yevropani bog'laydigan o'rtadagi dengiz gibraltar bo'g'ozi borku ya'ni shuni atrofidagi joylar bahri ziqoq deyilnadi o'sha yerdan kesib o'tdilar andalusga ya'ni mag'ribdan andalusiy tomonga o'tdilar va musulmonlar ham u kishi bilan o'tdilar shunday qilib nasroniylarga urush qilindi va ularga g'alaba qildilar katta bir g'alaba bo'ldi zallaqo deyilnadi hijriy to'rt yuz yetmish to'qqizinchi yilda uni ham tafsilotiga kelamiz ki, hali shunday qilib mana ollohni yordami bilan rum imperiyasi bilan bizant imperiyasi o'rtasidagi bu ittifoqlar deyarli bir foyda bermadi keyin aloqalar yana yomonlashdi ikki kanisa o'rtasida xossatan yuqoridagi bobo grigoriy chi vafot etgandan keyin o'sha chunki shu tashabbus bilan chiqqandida ikkita kanisani birlashtirish tashabbusi bilan u o'lgandan keyin yana yomonlashdi aloqalar 480 yuz yilda o'ldi u odam shunday qilib nasroniylarni ikki jamoatni o'rtasiga yana ixtilof tushdi keyin almoniya podshohi boboga qarshi edi u bu tabiiyki bizant imperiyasi bilan ittifoq tuzish shuning uchun rumning ziddiga bobo rumni podshohi edi u yuqoridagi grigoriy yettinchi u o'lgandan keyin uning dushmani mana almoniya podshohi kim bilan bizant imperiyasi bilan rumga qarshi ittifoq tuzdi hijriy to'rt yuz sakson birinchi yilda rumga yangi bobo tayinlandi yuqoridagi grigoriy yettinchining o'rniga ya'ni e, to'rt yuz sakson birinchi yilda irban ikkinchi degani e, rumga yangi imperator qilib tayyorlandi uning ham nufuzi juda kuchaydi va yevropada hamma unga itoat qiladigan boshliqqa aylandi shu bilan birga andalusdagi nasroniylar ularda ham holat yaxshilashib borgandi ya'ni andalus musulmonlarni qo'lida bo'lsa ham musulmonlarga jizya to'lab yashaydigan nasroniylar bo'lgan ular ham kuchayi bordi shunday qilib hijriy to'rt yuz sakson to'qqizinchi yilda ispaniyadagi vashaqa shahriga egalik qilib oldilar ispaniyadagi nasvoniylar ya'ni va boshqa mintaqalarga ham o'sha atrofda egalik qilib oldilar va ibn ikkinchi hamma kuchini sarfladi musulmonlarga qarshi bor kuchini tashladi lekin u o'yladiki musulmonlarga chekka chekka joylardan hujum qilgandan markazga hujum qilish kerak ya'ni ispaniyaga hujum qilgandan yoki mana turkiya hududidagi saljuqilarga hujum qilgandan ularni markaziga hujum qilish kerak deb reja qildi chunki agar markazga hamla bersak uning ta'siri katta bo'ladi yani musulmonlarni ma'naviyati tushib ketadi va keyin qolgan qismlar ham atrof davlatlar ham o'z uz o'zidan yiqiladi deb reja qildi shunday qilib bu irban 2-chi bobo din vakillarini yig'ilishga chaqirdi Clermont mintaqasida bu fransiyadagi bir shahar bu Hijriy to'rt yuz sakson to'qqizinchi yilda zulhijja oyining o'ninchisida va milodiy 1095 yillarda bo'layotgan voqea endi shunday qilib bir konferensiya uyushtirdi ya'ni hamma nasroniy kattakonlarni o'rtasida ularni bir birlashtirish uchun yangi bir uyushma tuzdida uch yuzta mandub hozir bo'ldi vakil ya'ni xristianlari vakillaridan va har xil muloqoshalar bo'lib o'tdi kanisalar ishlari to'g'risida ya'ni birlashishlik haqida va konferensiya yakunlanishidan oldin bir kun oldin zulhija oyning to'qqizinchisida shu bobo irban ikkinchi xutba qildi unda asosiy bu konferensiyadan maqsadini bayon qildi uki solibiy jang uyushtirishimiz kerak dedi ya'ni hammamizni solib jamlaydi to'g'rimi degan solib ya'ni xoch haqiqatdan hamma xristianni solib jamlaydi ana shu solib uchun hech bo'lmasam xoch uchun ya'ni bir bayroq ostida hammamiz bo'lib shu musulmonlarga urush qilaylik degan o'rni kelganda musulmonlar ham mana shunaqa qilib urushadida aytdikku havorij bo'ladimi murjiy bo'ladimi boshqa bo'ladimi musulmonlar him o'rni kelganda ana shunaqa qi urushish kerak bitta iloh ostida ya'ni allohga sig'inamiz degan davo ostida jamlanib bitta payg'ambarga ergashamiz degan davo ostida birlashib urushish kerak bir dushman agar hamla qilsa musulmonlar o'lkasiga kerak bo'lsa shiyalar bilan bo'lsa ham dushmanga qarshi birlashib turishni zarari yo'q aytdikku mana olloh munofiqlarga aytgan qotilu a degan munofiqlar uofiqlar sizlar ham kofirlar bosib kelganda handaqda boshqada hech bo'lmasam himoya qilib turinglar deyilngan ana shunaqa qilinadi musulmonlar ham xristianlar ham ana shunday qildi xullas solib ostida birlashaylik degan davo bilan chiqdi yani ana shu erban ikkinchi imperatori rumni va hamma yevropadagi amirlarni ixtilofni qo'yib turishga chaqirdi ha hech kim hech kim bilan kelishmaydi deganda de, bilamiz lekin qo'yib turaylik shuni degan keyin kelishamiz avval mana haqiqiy dushmanimizga musulmonlarga urushaylik degan va bor kuchni musulmonlarga tashlaylik dedilar va ularni shaharlarini mulklarini egallaylik bizdan olib qo'ygan shaharlarini va hojilar qissasini ro'kach qildi o'sha yerda ya'ni qaranglar mana hajga ham borolmay yotibmiz deb bir ikki marta karvonni urib qo'ygan bo'lganda musulmonlar ularni hojilarini endi bu dindor odamlarni nafsoniyatini qo'zg'atadi bu gap shundan foydalanyapti u va mana shu masalani ya'ni baytul mahdisga hajga borolmay qoldik degan gapni vosita qilib oldi u yevropadagi o'zini nufuzini ziyodalashtirish uchun tabiiyki dindor odamlar bunda juda ham himmat qo'zg'ab ketadida ey nima ahvol bu deb mana hozirgi kunda masalan bir hijobga tarmashilinsa yoki bir qur'on o'qigan namoz o'qigani uchun odamni qamalsa musulmon odamlarni nafsoniyat qo'zg'ab ketadiku mana shunga o'xshash xristianlarni ham nafsoniyatini qo'zg'adi hajga ham borolmay qoldik deb va usquflarni shijoatlantirdi bu bilan ularni qo'zg'olonga chaqirdi mana shu muqaddas amal uchun ya'ni poplar va jumhurga xutba qildi butun haloyiqqa ya'ni usquflar ya'ni poplar xutba qildi deyapti yani. poplar butun jumhurga haloyiqqa qarab xutba qildilar kim agar ana shu jangda o'lsa buyuklik uning uchun u iso o'lgan joyda o'ladi axir ya'ni falastinga borib hamla qilamiz deyaptiku bular hozir markazga shom diyorlariga iso alayhissalom vafot etgan joylarda endi o'sha yerlar <laughs> vafot etgan deyiladi ya'ni ularni tili bo'yicha asli vafot etmaganlar <laughs> ko'tarilib ketganlar <laughs> eng buyuk shahid bo'ladi masih o'lgan joyda o'ladi degan davolar bilan chiqdilar va solibul xolas degan xoch bo'lgan xaloskorlik xochi shunaqangi ramzi o'zlarida unaqa narsalarga sig'inganda endi ular o'shanaqangi xaloskorlik xochini ko'tarib chiqdi mana shu shuhoch ostida birlashamiz deb ya'ni harakat asnosida yelkalariga ko'tarib ketardilar o'shani va yana aytildiki kanisalar ularning ortdan qolgan hamma mol mulklarini himoya qilishlikni va'da berdi ya'ni mana jangga ketgandan keyin jangchilar orqamda xotin bola chaqam uy joyim nima bo'ldi ekan deb xavotirlanmaslik uchun kanisalar va'da beryapti biz sizlarni xotin bola uy joyinglarni hammasini himoya qilib turamiz degan va bobo hamma amirlarni halol qilishligini va'da berdi va hamma insonni dunyoviy uqubatlardan gunohlar ortidan kelib chiqqan jazolardan xalos qilishlikni va'da berdi agar ana shu jangda ixlos bilan ishtirok etsalar ya'ni xristianlarni bilamiz ularni olloh kechirim kechirmaydi ularni bobolari kechiradi ularni ya'ni poplari shuning uchun borib poplaridan kechirim so'raydi ular panjarani ortidan ana shu poplari va'da qilgan agar kim shu jangda ishtirok etsa shu vaqtgacha nima gunoh qilgan bo'lsa ham kechirdik uni biz degan Alloh nomidan kechirib yuborishgan olar yaqinda ham mana shu vatikanni bobosi shunaqa e'lon chiqardi 2020 yil og'ir yil bo'ldi koronavirus tarqaldi boshqa bo'ldi odamlar shundoq ham qiynalib ketdi Shu uchun ularni men kechirdim dedi gunohlarini koronavirus sababidan bu chiqarilgan bir nima ekan yordam ekan haloyiqqa kechirib yubordi bobo ularni odam odamni qanday kechiradi aslida alloh haqqiga qilingan jinoyatda endi shunaqangi ahmoqlik borda aqidasi xristianlarda kim mana shu jangga ishtirok etsa hamma gunohlari kechiriladi deb va'da berdi endi bu, bu narsa qarang odamlarni qanaqangi gunohga undaydi bobo kechirib yubordi bo'ldi hamma gunohini qilaveradi bilgan ishini endi bular hech narsa to'xtataolmaydi ularn va har qanday shu jangga chiqadigan kishi solib ishorasini o'zi bilan olishligini buyurdi keyin ana shularda mana solibiy kiyimlarni kiyib jang qilish boshlangan kres bor rudaposini kiyib olib jang qilgan tarixda qarasangiz suratlari bor ularni sovutlarida krest bo'lgan bo'yinlariga krest taqib jang qilishgan va idul azro azro idi ya'ni maryamga atalangan idi bor xristianlarda idul azro deyilnadi avgust oyini o'n beshinchisida qilishadi o'sha bayramda hamma tayyor bo'lishligini buyurdi o'sha bayramda hujumni boshlaymiz degan hijriy bir milodiy bir ming to'qson oltinchi yil hijriy esa to'rt yuz to'qsoninchi yilda shunday qilib bu imperator ya'ni rum bobosi harakatni boshladi yevropa shaharlaridan hammani ana shu solibiy hamlaga chaqirdi yo'l yo'lakiy katta oqim bilan odamlarni to'dalab kelavergan va hamma poplardan talab qildi yani e, bu narsani odamlarga xush xabar berishlikni ya'ni jannatlarni va'da qilgan ular ham jannatlarga iymon keltiradi ular ham va betros alnasik katta rol o'ynadi bu jangda u zohidlik ridosini kiydi yalangoyoq yurdi odamlarni solibiy jangga chaqirish uchun ya'ni o'zini haligi xor ko'rsatib hokisor ko'rsatib piyoda jangga ketyapti qarang yalangoyoq va bu jangga yana solibiylar qo'shilishligiga katta bir yordam bo'lgan narsa o'sha yillar faqirlik tarqagan edi odamlar och edi odamlarga aytganki ular musulmonlar o'lkalariga borib ularni mol mulkini talon taroj qilamiz xotinlarini joriya qilamiz deb haligi ochnahor odamni endi qanday' ko'zi yonib ketadi bu gaplardan ana shunaqa qilib odamlarni ular qo'zg'agan va sellar kelib hamma ko'p yevropa mintaqalarini yuvib ketgandi shundan yani ekin tekinlar vayron bo'lgan hamma och nahor e, o'zi ochnahor bo'lsa odamzodni bilasiz eng katta odamni qiynaydigan narsa ochlik ko'ziga hech narsa ko'rinmaydi talon bo'lib yani ketadi e, gic yani hamma yoq mana shunday qilib solibiylarni gijjijlab hamma xristianlarni musulmonlar o'lkalariga hujumga olib keldilar va bobo yuqoridagi o'sha vatikan bobosi qu'stontiniya shahrida hamma askarlar to'dalanishlikka chaqirdi yevropadan kelganlari ham boshqa mintaqadan hammasi istanbulda to'dalanadi keyin u yoqqa qarab yurishadi musulmonlarga qarab yani va o'zining bir mandubiga ya'ni vakiliga adhimor degan yoki yokiitmor e, deyiladi shunga buyurdi ana shu jamoatlar haloyiqlarni boshqarishlikni lekin bu haloyiqlar xalqdan tashkil topgan haloyiqlar edi ular bir tartib intizom askariy nizomni o'rganmagandi ular hayvondek yurardi ya'ni tartib bilmaydi odamlar shuday endi mana to'xta degan narsani bilmaydi yur degan narsani bilmaydi bir gapga kirmaydigan shunaqangi olomon xullas ular hozir haloyiqdan foydalanyaptida musulmonlarga qarshi shunchaki askarlardan emas ularni bir tartib intizom jamlamasdi bir boshqaruv ularni jamlay olmasdi butun olomonni olib chiqib olishgan o'zlariga ularni harakatlantirgan narsa gina edi ya'ni musulmonlarga nisbatan ginasi haloyiqlar ichidagi va tamasi ochku ular musulmonlr o'lkalariga borib mol mulklarni yeyish tamasi ularni jamlagandi haligacha shu narsalardan foydalanilyapti ikki ming o'n birinchi yilimidi nechinchi yil edi misrda inqilob bo'lgan paytda mana davlat biz yo'q bo'lsak ahvoling nima bo'ladi degan narsani ko'rsatish uchun ataytan misrda xavfsizlik bo'linmalari militsiya xodimlari qamoqdagi bezorilarni qamoqdan qo'yib yuborishdi bu narsalarni yashab ko'rganmiz biz bezorilar mana shu odamnihali qo'lida keladigan pichoq ko'tarib yurardi mana bir ziro bir ziro keladigan qilichda u qilich haqiqiy qanchasini haqiqiy quroli ham bor edi shunday supermarketlarga kirishardida pichoqni tirab hamma narsani istagan narsasini olib ketib kasrdan pullarni ham olib banklarga kirib hamma yoqni chiqarib tashlashadi bir oy ana shunaqa bo'ldi bir oyga yaqin odamlar dod uyda yashab bo'lmay qoldi o'tirib bo'lmay qoldi odamlar navbat bilan uyni qo'riqlardi o'zimiz ham hattoki navbat bilan mahallani qo'riqlaganmiz o'tirardik o'sha yerda umuman omonlik yo'q ataydan işte qilishdi bu narsani nima uchun odamlarga ko'rsatishdiki mana qara biz bo'lmasak nima bo'ladi ana shu narsani qadimdan foydalangan bu dushmanlar shunaqangi bezorilarni jamlashdi hammasini musulmonlarni ustiga qo'yib yuborish uchun talon taroj maqsadida bezorilar to'dalandi boboni maqsadi bu jamoatlardan u tartib bilan bir harakat qilsa degandi e, va qustontinega borib birlashib hammamiz birgalikda hujum qilsak degandi lekin ular talon toroj qilib yo'l yo'lakay hamma narsani vayroq qilib ketavergan bizant imperatori alekseus bu narsani ko'rgach ya'ni bu olomon bir tartibsizlikni ya'ni sbunaqangi vahshiylik to'polonni ko'rgandan keyin va ular qayerdan o'tsa bir hamma yoqda harob qilib ketayotganligini ko'rgandan keyin olomondan talab qilgan sizlar istanbulga kirmasdan ya'ni qutonga tashqarida turib turinglar hozir bo'lmasam istanbulda ham rasosini chiqarib yuborasizlar deganda ham toki ularni boshqaruvchi o'sha batrus anosik kelgunga qadar shahar tashqarisida ushlab turdi ularni holbuki o'zi talab qilganda ana shunaqangi qalan qasang'ilarni to'dalashlikni o'zi chidamay qoldi keyin ularni to'poloniga bu narsa ham xuddi shunday birovga chuqur qozgan odam har doim o'zi yiqiladi misrda aytdikku sisi prezident bo'lish paytida hamma nashavand qalang qasang'i ana shunaqa odamlarni jamlab ularni namoyishga chiqargan endi bugun qarang o'sha qalan qasang'ilar och qolgandan keyin hammasi chiqib sayrab yotdi biz seni aytganingni qilib namoyishga chiqqandik ehvonlarni yiqitgandik endi mana bizni sen unutib yubording deb hamma yoqqa sharmandasini chiqarib yotdi bular ham hozir shunga o'xsayaptida o'zlari olib keldi qalam qasang'ilarni o'zlari ham chidaolmay olmay qoldi endi keyin oxiri yuqoridagi al batrus yetib keldi ya'ni bir bu boshqaruvchi qo'mondon bu istanbulga istanbul, i̇stanbul imperatori uni yani qustontini imperatori uni yaxshi kutib oldi unga yaxshi muomilalar qilib qolgan amirlar ham nizomiy amirlar ham kelgunga qadar qo'stontinyada kutdilar lekin bu olomonni ko'nglidagi hiqt ya'ni gina va musulmonlarni mol mulklariga ozuqalariga bo'lgan tama ularni ushlab turaolmadi shuning uchun ular qolgan haligi nizomiy askarlari ya'ni tartibli askarlar kelgunga qadar chidab turaolmay musulmonlarga qarab yurishni boshlab yubordilar olomon ya'ni va yevropa shaharlari ularni tajovuzidan omon qolmagan edik va bezand imperiyasini shaharlari qu'stontiniya ularni talamonidan omon qolmagan edik tabiiyki musulmonlar shaharlari ham ularni to'polonidan omon qolmadi qu'stontiniyadan sharqqa qarab yurarkan ular shomga qarab ya'ni yo'l yo'lakay hamma yoqni payhonini chiqarib ketganlar diyorlarni xarob qildilar ekin tekinlarni buzdilar odamlarni o'ldirganlar ayollarni zo'rlaganlar musulmonlar ham ya'ni va mol mulklarni talon tarosh qildilar biror hovli salomat qolmadi ulardan biror ekin tekin salomat qolmadi biror inson salomat qolmadi na bir hayvon salomat qolmadi endi mana ana shu terror deyilnadi qayerda bor bunaqa qilib urushish musulmonlar urushsa hech qachon unaqa qilib urishgani yo'qku aksincha shaharlarni buzmanglar deyilnadi daraxtlarni yoqmanglar deyilnadi musulmonlarga ayollarni bolalarni keksalarni o'ldirmanglar rohiblarni o'ldirmanglar deyiladi mana tarixni qarasangiz aslida hamma terroristlikni tarixi mana yevropada aslida fransiya tarixi to'la terroristlik italiya tarixi to'la terroristlik hamma terroristlar o'sha yerda butun xalqlarni talamon qilgan endi shunaqa qilib fath qilib nimaga erishadilar qarang axir bu joylarni hozir egallash maqsading bo'lsa o'sha xristianlar bu narsalar o'zingga qoladiku hozir to'g'rimi talamon qilib uni hamma yoqda ekin tekin bormi mol qo'yib bormi o'ldirib chavoqlab bu narsalarni keyin o'zing ishlatasanku uni tartibli qilib egallanilmaydimi ana shuning uchun musulmonlarda hech qachon bunaqangi to' to'poron bilan fath qilinmaydi keyin bu olomonni ortidan haligi tartibli askarlar keldi keyin yani. orqadan yetib keldi ular bu ham o'sha solibiy askarlar faqat endi haqiqiy askarlar bular olomon emas lekin u tartibli askari degani ham yuqoridagilardan qolishmadi to'polon ham ko'zi ochlikdan askarlar ham olomonga aylanib ketganda ular ham ko'p vayrongarchilik qildilar ana shunday qilib tinimsiz solibiy hamlalar bo'lib turdi ko'p zararlar berilgan bu lekin ko'rinishdan zarar aslida esa musulmonlarni ko'zlarini ochishliklari uchun bir tanbeh ularga olloh dushmani orqali ularni yangidan tirilishlarini xohlagan musulmonlarni hozirgi kunda ham xuddi shunday bu shomdagi to'polonlarmi boshqa kofirlar tomonidan musulmonlarga qilinayotgan hujumlarmi olloh bu narsalardan g'ofil emas lekin musulmonlar g'ofil o'sha musulmonlarni g'aflatdan uyg'onish uyg'ontirish uchun olloh ustiga kofirlarni dushmanlarni tashlaydi shunaqa va shunday qilib solibiy bu janglar qisman g'alaba qilganday bo'ldilar mana qarang birlikni natijasini xilofni e, chetga qo'yib turib birlashib harakat qilishgandi kofir bo'lsa ham musulmonga qarshi g'alabalar qildilar solibiylar katta kuchda chunki birlikda va imoratlar asos soldilar ba'zi vaqt barqaror bo'lib turdilar ham mana hozirgi turkiya hududlarini yana qaytib qaytib olgan ko'p qismini ular so'ngra keyinchalik musulmonlarda yangidan hissiyot qo'zg'aldi aslida olloh shuni istardi musulmonlarda mana kofirlarni ularni boshiga qo'yib yuborganda yangi yangi qo'mondonlar chiqa boshladi musulmonlardan ular solibiylar bilan jangga harakat qildilar ummatni bor kuchini qaytadan birlashtirishga harakat qildilar oxiri alhamdulillah musulmonlar yana solibiylardan g'alaba qildilar solibiylarni shom o'lkalaridan chiqarib yuborindi mana baytul maqdislar olib qo'yilgan keyinchalik m musulmonlar qaytib oldilar salohiddin ayubiy boshiligida baytul mahdislarni va ispaniyadan ham chiqarib yubordilar kirib qolgan solibiylarni va fotimiylar chiqdi saljuqiylar chiqdi soli, solibiylarga qarshi urushgan otabekiylar chiqdi ayubiylar mamlukiylar hammasi qarang ajam millatlari bular asosan turk millatlari alloh qadimdan ana shunaqa musulmonlarni arablari zaiflashgan paytda turk musulmonlar orqali solibiylarni bir adabini bergan ular tamomiy shom va misr o'lkalaridan solibiylarni quvib chiqardilar musulmonlarni avvalgi o'lkalarini yana qaytib oldilar oxiri keyin usmoniylar davri keldi imperiyasi ya'ni ular libiyadan ham hattoki solibiylarni quvib chiqardilar mana shimoliy afrika davlatlaridan tunis shahridan solibiylarni chiqardilar asli musulmonlar fath qilgan deb yerlarni keyinchalik zaiflashgandan keyin abboslar zamonida qaytib olib qo'ydida uni xristianlar keyin usmoniylar kelib quvib chiqardilar mana va jazoir shahridan quvib chiqardilar endi bu nonko'rlikni qarangki bugungi kundagi ana shu tunis hukumati xosatan e, libiya hukumati jazoir davlatlari kelib bugun turklarni shu darajada yomon ko'radi hukumatlarini aytyapti xalqlar juda yaxshi ko'radi arab xalqlari turklarni lekin hukumatlari shu darajada yomon ko'ryapti aytyaptiki chiqib yani, libiya hukumati tarixdan libiyaga eng katta zarar berganlar turklar deyapti noko'rlikni qarangda aslida tarixdan libiyaga eng katta foyda bergan turklar chunki ularni solibiylardan qutqargan usmoniylar mana a menga nima sen arab o'lib ketmaysanmi deb tursa bo'lardi solibiylar bosib olgan paytda libiyani usmoniylar qutqargan ularni turklar ya'ni haligacha ham shunday qilyapti libiyada hukumati ifoq bor insofliroq hukumat diktatura emas ana haftardan ko'ra sisiga o'xshagan hukumatdan yaxshiroq turkiya o'shalarga yordam beryapti haligacha shu insofliroq hukumat kelsin shu libiyaga deb hukumat yomon ko'radi ba'zi tushunmagan odamlar ham yomon ko'radi oxiri shunday qilib mana usmoniylar kelib keyin afrika shimoliy afrika davlatlaridan solibiylarni quvib chiqardilar turkiya hududidan tamomiy solibiylarni quvib chiqarganlar italiyaga qarab haydadilar va oxiri istanbulni ham egalladilar mana usmoniylar shu bilan umuman mana yevropaga daf bo'ldi solibiy degan jamoat haligacha alhamdulillah yevropada mana shunday solibiylarni janglari natijasida ko'p to'polon musulmonlarga davom etdi va xavf xatar zamonlari bo'ldi ko'p musulmonlar parchalandi shuni ta'siridan zaiflashdilar keyin olloh oxirida lekin musulmonlarni bu tarqoqligini jamlaydigan shaxslarni o'zi chiqardi va dushmanni xor qildi ya'ni alloh o'zi mana rasululloh salllohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek har yuz yil boshida bu din ishini insonlarga yangilab beradigan bir odamlarni jo'natadi deganlarku dinni saqlayman degani shuda olloh taolo chiqaraverarkan u jamoatlar jamoatlar yo'q bo'lib ketaveradi lekin yangi yangi odamlarni olloh chiqaraveradi lekin bu jang davom etaverar ekan mana usmoniylar tiklangandan keyin ularni tarixini o'tamiz hali ular, ular tiklangandan yiqilgunga qadar solibiylar bilan jang qilgan umuman to'xtash bo'lmagan vafot etguncha ham hattoki solibiylar bilan jang qilgan mana ya'ni qulaguncha ham oxirgi xalifalari ham kerak bo'lsa mana usmoniylarni ya'ni haligacha ham xuddi shunday musulmonlar bilan solibiylar mana russiya solibiy davlat fransiya solibiy davlat haligacha musulmonlar bilan urushib yotibdi afrika davlatlarida qarasangiz fransiya tinimsiz musulmonlar bilan urushib yotibdi malida sumalida nijeriyada boshqa ko'p afrika davlatlarida fransiya musulmonlar bilan urushib yotibdi va russiya mana haligacha biz sharq davlatlarida musulmonlar bilan urushib yotibdi urushga kuch qolmaganini ma'naviy urushib yotibdi va suriyada mana musulmonlar bilan urushib yotibdi solibiylar endi oxirgisi al g'oz mu'iy bo'g'uliy shuni ham bir qisman o'qiymiz yakunlasak ham yaxshi bo'ladi aslida shu bilan mavzular tugadi ya'ni abbosiylarni qulashligini oltinchi eng yakuniy sababi mo'g'uliy g'azotlar mo'g'ul balosi kelganligi mo'g'ullarni bilamiz tarixdan ya'ni o'z turkiy millatlar ular mo'g'ullar hadislarda bashorat berilingan musulmonlarni ular bilan urushishligiju yuzlari yapaloq bir qavmlar bilan urushasizlar de de deganlarshar junlarni kiyib yuradigan junlardan o'zlariga mahs kiyib yuradigan odamlar bo'ladi ular deganlar ko'zlari chigirtkani ko'ziga o'xshagan odamlar bo'ladi deyilgan ya'ni ko'zi qisiqlar mana yani shular bilan urushilishi hadisda bashorat berilingan urushilindi ham haqiqatdan ehtimol yani, yana qiyomatdan avval ham urushnishligi mumkin ma xitoy ham o'sha mo'g'uldan bir toifa o'zi aslida u ham o'shani bir ko'rinishi xitoy ham hozirgi zamonda xitoy eng kuchayotgan davlat amerika qulashga qarab ketyapti mana har kun to'polon rossiya ham xuddi shunday eng kuchayotgan davlat hozir xitoy shuning uchun kelajakdagi musulmonlarni jangi yana xitoy bilan bo'lishligi va bu hadislardagi bashoratlar yana takrorlanishligi ham ajab emas bu shunday qilib solibiylar qulayotgan holatida ya'ni ular o'zlaricha katta bir to'dalarni birlashib hamlalar qildilarku ularniki musulmonlar daf qilib tashladi ular shunday imperiyasi nufuzi cheklangan paytida solibiylarni yangi qo'rqinchli bir quvvat chiqa boshladi musulmonlar davlatlarini sharqiy tomonidan ya'ni mana biz tomonlardan sahrolar o'rtalaridan tog'lar oralaridan mo'g'ul quvvati tashkil topib chiqdi bular qarang tarixdan bo'lgan bu millat to'g'rimi tarixdan bo'lgan hozir ham bor nimaga o'sha asrlarda qutirib qolgan bular bug'ordan chiqib kelmadi u mo'g'ul millati yamanuga o'xshab u qadimda ham bor edi hozir ham bor nimaga aynan ana o'sha asrlarda mana hijriy to'rtinchi beshinchi asrlarda qutidi bular sababi musulmonlar mana ulamolar o'sha zamonda aytganku musulmonlar dinni unutgan edi olloh musulmonlarni diniga qaytarish uchun ana shu baloni jo'natdi demak ularni qo'zg'atgan ham olloh ularni joyiga yana iniga olib borib tiqib qo'ygan ham olloh musulmonlar zaiflashganligi uchun olloh shularni chiqardi musulmonlarni o'ziga keltirish uchun mo'g'illarga mana bir ulamolar aytgan deyiladiku nima yani, sizlar ollohga mahbub odamlarmisizlar deysizlar nimaga unda olloh sizlarni xorlab ustinglarga bizni olib kelib qo'ydi deganda haligi cho'ponni misolini keltirganlar bir cho'ponni qo'ylari qochib ketsa nima qiladi degan kuchugini jo'natadi degan qo'ylarni olib kelish uchun ha, ha biz ham ana shunday degan ollohni haloyiqi edik qochdik olloh taolodan keyin sizlar kuchuklarni olloh jo'natdi bizga sizlarni o'ziga qaytarish uchun deganlar bu balo ana shu uchun kelib chiqqan ya'ni mo'g'ul balosi ular urushqoq xalqlar tog'larda katta bo'lgan odamlar endi bodiyada shiddatli yani odamlar umuman haligi zodagonlikka berilmagan odamlar ular ularni hayotiga qarasangiz mo'g'ullarni it yotish mirza turish bir ularda bir na bir mehr shafqat bo'lgan oila degan bir narsalarni bilmagan narsal ular bir keyin yeyish ichishlari ham xuddi shunday bir joyga muqim bo'lib bog'lanish degan narsa yo'q ularda odamni jangda eng ko'p oyog'iga bolta urgan narsa vatan degan e'tiqod tushuncha u uh, mo'g'ullarda vatan degan narsani o'zi yo'q ular ko'chmanchi qabilalar bo'lgan De da xullas ular hissiyot yo'q umuman ularni bir tafkiri yo'q edi ya'ni umuman fikr qilish yo'q faqat kuch hamma narsani kuch bilan nimani reja qilsa o'shanga qarab kuch taslabir bir bir qancha dinlardan tashkil topgan dini bor edi ularni yani muayyan bir dini yo'q vasaniylikdan tashkil topgan butkam sig'inaverardi haykalchalarga ya'ni olahalari bordi o'zlarini yovuz hayvonlarga ham sig'inverardi ular masalan bo'rilarga arslonlarga kallalarini ko'tarib yurishgan o'shalarni va qurbonlik taqdim qilardilar hayvonlarga va shunday ajdodlarini ruhlariga sig'inardilar ular masalan chingizxonni ruhiga sig'inishgan uni nevaralari hulakuni ruhiga sig'inishgan va keyingi avlodlarida ularni boshi o'zi chingizxon ya'ni bizda haligacha qolib ketgan mana shu aqida mana qoraqalpog'istoni podshohini ko'rdik ana shu mo'g'ulni davlatidan ekanda u ham qoraqalpog'iston dedimmi qozog'iston qozog'istonni prezidenti chiqib gapirdiku men musulmonman deydi lekin ajdodlarni ruhiga sig'inaman deydi o'zimizni mana ko'rdik o'zimizda ham ajdodlarimizn ruhi qo'llasin deb yurishibdi haligacha ana yani shu mo'g'ul aqidasidan qolgan sarqit bor bizda va ular ajdodlarini keyingi avlodlar hayotida katta sultasi ya'ni kuchi bor deb e'tiqod qilardilar yordam beradi deb o'ylardilar ya'ni ajdodlar a bizda madhiya ham ana shu mo'g'uldan olingan ajdodlar ruhi senga yor madhiyada to'g'rimi ma? shu gap bor ana shu mo'g'ul aqidasi aynan aslidaki mana bizni gerbimizdagi humo qushi ham humo degan xush yo'q asli tabiatda u zardushtiylarni ramzi u humo qushi o'shandan qolib ketgan shuningdek ular o'zlarini poplariga suyanardilar mo'g'ullar ham ularni ham o'zini endi poplari bor boredida pop deyilmaydi ularni o'zini lug'atida shomon deyilnadi poplarini sehrgarlari bo'lgan ular do'mbira cholib ruhlarni chaqirgan tutatib tutatqilar qilib bizda mana haligi tilamchilar isiriq tutatib yurishligi ham ana shu mo'g'illardan qolib ketgan mo'g'ullar shunaqa tutatib ruhlarni chaqirgan zamzamasi deyildan o'zlarini u degan haligi ovozlar bilan ruhlarni chaqirishgan ana yani, shunaqa aqida haligacha bizda mana lo'lilarda qolib ketgan g'uldir g'uldir qilib bir nima deb tutatib aylantirib yuradiku yo. yoki o'zlaricha ularni hikmat rijollari degan odamlari bo'lardi ya'ni hakim donishmandlari ya'ni ular o'sha donishmandlarini bir nufuzlik maxfiy nufuzlik odam g'aroyib bir sultona sultonligi bor odam ya'ni karomati bor odam deb o'ylardilar ular dunyo oxiratda najot topishlik uchun o'shalardan yordam so'radilar ruhlaridan ya'ni mo'g'illarni hayoti cho'pon hayoti edi nizomi qabilachilik edi ular kattalariga itoat qilardilar boshliqlariga va tinchlikdami urushdami hamma narsada o'shanga bo'ysunadilar va ularning ibodatlari yulduzlarga sig'nardilar quyosh chiqayotganda quyoshga sajda qilardilar shuning uchun ham mana bizda islomda quyosh chiqayotgan paytda namoz o'qishdan qaytarilgan botayotganda ham xuddi shunday va ular hech narsani harom emas dedilar hamma narsa halol bilgan ishini qilib ketaveradi ya'ni ular hamma hayvonlarni yeydilar kuchuk ham cho'chqa ham ular ibohiy edi ya'ni hamma narsa muboh ulardan farzand otani tanimasdi ota farzand tanimagan hammasi bir birini o'ldirgan so'ygan arzimagan narsa uchun otalar bolalarini o'ldirib yuborgan ham va bolalari otalarini o'ldirib yuborgan taxt uchun hammasi bilgan ishini qilgan va ularni ba'zi shaxsiyatlari mo'g'ullarni yuzaki ko'rinishda islom diniga yoki nasoniy yoki bo'ziy diniga ge kirganlari ham bo'lgan lekin yuzaki kirardi ular islomga ge kirgani ham mo'g'illarni yuzaki kirgan o'sha eski bir ahmoqligidan qolmagan holda islomga kirgan nasoniylar ham xuddi shunday xristian bo'lgan lekin o'sha ahmoqligi bilan xristian bo'lgan bo'ziysi ham shunaqa iban ular o'sha mo'g'ul diyorini ya'ni hozirgi mana mangoliya deyiladimi o'sha diyorni atrofida yashardilar o'sha yerdan qaynab chiqdida aslida ular shuning uchun ularni tarixda ko'p ulamolar yajuj majuj deb o'ylagan ko'p sifatlar o'xshaganda ularga masalan hech narsani ortdan qoldirmay yeb ichib ketavergan ular shu jihatlarini yajuj keyin ko'pligini judayam bir sanog'i ko'p bo'lgan ularni vahshiyligini va keyin shunga o'xshagan mana mashq tomonidan chiqqanligi yajuj majuj deb o'ylashgan lekin yajuj majuj emas ekan ular sababi ular yajuj majuj bo'lganda ularni e, iso alayhissalomni duosidan boshqa hech narsa o'ldirolmasdi ularni iso alayhissalom tushganlari yo'q hali musulmonlar yani, solibiylar ham hattoki musulmonlarema solibiylar ham mana bu yangi ulg'ayib chiqqan mo'g'ul quvvatiga xavf bilan qaray boshladilar va sababi mo'g'ullarni islomga kirib ketishligidan qo'rqdilar solibiylar chunki mo'g'ullar musulmonlar bilan yonma yon yashardi lug'at yaqin yani, turk mo'g'ullar ham aslida bir turkdan kelib chiqqanda baribir urf odat yaqin ozm mozmi va mintaqa yaqin musulmonlar bilan yonma yon yashash bosqichlari asnosida islomga kirib ketib qolishligidan solibiylar qo'rqardi ularni sababi agar bu mo'g'ul xalqi islomga kirsa hali solibiylar o'zi mana saljuqiy turklardan qutulolmayotgan vaqti bu yanada katta kuch bo'ladi musulmonlarga va mana shunday bo'ldi bo'ldiyamki saljuqiylar islomga kirgandan keyin turklar ya'ni qanaqangi katta adabini berdi rumliylarni ular usmoniylar ham xuddi shunday endi mo'g'ulla ham islomga kirib ketsami undan battar solibiylarga og'ir bo'lardi agar mo'g'ullar islomga kirsa nafaqat sharqda balki g'arbda ham buni ta'siri bo'lardi ya'ni italiyagacha borishi mumkin edid musulmonlar keyin yevropagacha bu yangi kuch kirib borishligi mumkin edi shuning uchun ham ishni avvaldan egallashni istagan bular olloh bilan urushaman deb o'ylar ekanda odamzod qarang o'zlaricha musulmonlar yani mo'g'ullar musulmon bo'lmasin shunaqa bo'lib keyin musulmonlarga foyda bo'lib qoladi deb solibiylar e, mo'g'illarni solibiy qilish harakatini boshlashgan ularga qizlar berishgan xotin orqali ularni aqidasini o'zgartirish uchun ularga qiz e, olgan farzand olgan va hokazo shunaqa qilib biz bilan aralashib ketsin degan xullas solibiylar mo'g'illarni musulmonlar bilan aralashib musulmon bo'lib ketmasin deyishgan lekin olloh bilan o'ynashib bo'lmaydi qarangki baribir mo'g'illar musulmon bo'lib ketgan hozir mana musulmon mo'g'illar aksari musulmon a qoraqalpoqlar deysizmi qozoqlar bular asli o'sha mo'g'ullardan kelib chiqqan millatlar hammasi yani, turklar bilan chatishib ketganda shuning uchun lug'atlar ham turkiy bo'lib ketdi din ham turkiy bo'lib ketdi ya'ni islomiy umuman bu millat mo'g'ul millati xullas islom uni yemirib yubordi xuddiki haligi tarixda fiqda aytilinadiku masalan bir tuzkoniga bitta eshakni o'ligi tushib qolsa nima bo'ladi hech narsa qilmaydi deydi fuqarolar sababi tuz yemiriuoradi eshakni suyak puyagini qoldirmaydi islom yani. ha. e, man man ham mana shunaqa din unga yaqinlashgan dushmanni yillar mobaynida islom yemirib yuboradi musulmon qilib tashlaydi ya'ni hozir turkiya davlatini qarang mana umuman mana turkiya hududlari mana suriya hududlari shom diyorlari hammasi bular rom bo'lgan aslida musulmon bo'lib ketdi afrika davlatlarini qarang afrika davlatlari xristian bo'lgan hammasi yoki bo'ziy bo'lgan hozir qarasangiz afrika davlatlarini yarmi musulmon -mü bo'lib ketgan nimadan islom ana shunaqa yonida yashayotgan millatlarni yevoradi yemirib yuboradi ya'ni bular o'zlaricha o'ylardiki ana shunaqa qilib bularni biz xristian qilishimiz kerak mo'g'ullarni dirdilar shunng uchun ular ya'ni rumliklar ishni avvaldan to'g'irlashni boshladilar o'zlaricha mo'g'ullarni nasroniylikka tortishni boshladilar va ikkinchi jihatdan mo'g'ullarni musulmonlar ziddiga gijgijlay boshladilar bularni xatari yomon musulmonlarga urushishinglar keraksizlar biz bilan birlashinglar musulmonlarga urushamiz deb bizant va rum imperiyasi bilan va bu tomondan mana mo'g'ul imperiyasi ko'p ittifoqlar tuzishgan islomga musulmonlarga qarshi va ular orzu havaslarini bino qildilar shuni ustiga agar shunday qilsak biz mo'g'ul musulmonlar ikki o't orasida qoladi deb o'yladilar ya'ni sharq tomondan mo'g'ullar orasida g'arb tomondan esa solibiylar orasida qoladi deb o'yladilar va buni bir qancha uslublarini o'ylab chiqdilar shu uchun ular birinchi ayollardan foydalandilar ayollardan foydalanish birinchidan mo'g'ullarni egallash uchun ikkinchidan e, bularni xotini qilib e, musulmonlarga g'ijg'ijlash uchun ya'ni mo'g'illarga qiz bera boshlagan xristianlar solibiylar sababi birinchidan mo'g'ullarni nasroniy qilish uchun deyapmiz ikkinchidan musulmonlarga gijgijhlash geç uchun kelib haligi xristian qizlar o'zini mazlum ko'rsatib mo'g'illar oldida meni dadamni musulmonlar o'ldirgan da, onamni chu'ri qilgan deb yig'lisi yig'iiq qilib haligi mo'g'illarni rahm shafqatini va musulmonlarga bo'lsa nafratini qo'zg'ashga harakat qilishgan xotinlar orqali xullas egallamoqchi bo'lishyapti şey ya'ni mo'g'ullarni solibiylar va musulmonlarga qarshi kijgijlashyapti şey ya'ni bu endi o'ta pastkashlikda qarang mana xotin orqali ham shunaqa jang qiladimi ya'ni shunday qilib ular mo'g'ullarni haqiqatdan nasroniylikka tortdilar ham masalan chingizxon e, nasroniy qizga uylandi tatar oilasidan kelib chiqqan aslida lekin nasroniy bir qiz shunga uylandi va bu bilan nasronlik aqidasi mo'g'ul aqidasiga aralashdi qisman haqiqatdan ham shuningdek uning uchinchi o'g'li va uning ortidan qolgan xalifasi uchtoy ham u ham xuddi shunday nasoniy qizga uylandi shuningdek jag'itoy e, degani ikkinchi o'g'li chingizxonni islomni eng qattiq dushmanlaridan bo'lgan u u ham nasoniy qizga uylandi ho'p shuningdek uning jiyani kuk ibn ko'k bo'lsa de endi bu o'qilishini bilmadim ku'k ibni uchtoy degni ham u ham xuddi shunday nasroniylar va bo'ziylar ta'siri ostiga tushdi va hulaku, nevarasi bu chingizxonni ya'ni u ham nasoniy qizga uylandi mana shu aslida hulaku, hozir o'tamiz oxiri abbosiylarni yiqitgan mo'g'il bu hulako iroqqa shomga mo'g'ullar bosib kelishligiga hulakoni xotini tizlagan deyiladi nasroniy bo'lgan chunki u musulmonlardan nafrati bo'lgan va vaana shu o'zi musulmonlarga mo'g'ullarni nafratini oshirish uchun uni yoniga xotin qilib jo'natilingan u nasroniy qiz ya'ni shundan qarang zararini qay darajada bo'ldi bitta xotinni zararini hulako o'zi bunchalik musulmonlarga nafratli odam bo'lmagan xotinini ana shunaqa qilib tashlagan musulmonlarga nafratlik qilib tashlagan va buni ta'sirida ummat zarar ko'rdi nafaqat abbosiylar ummat musulmon ummati ya'ni bog'dod mana iroq shom mo'g'ullar qo'liga tushgan va uni o'g'li valil ahdi ham ilhoniy ilhoniylar va abuqoxon deganlar bu ham qustontini imperatorining qiziga uylandi va hulakoning boshqa bir o'g'li tukdor degani nasroniyikda ulg'aydi u ham islomga kirishdan avval va keyinchalik lekin islomga kirgan bu tukdor degani va islomga kirgani uchun ham o'zining boshqa bir jiyani akasini o'g'li tomonidan yoki ukasini o'g'li tomonidan urg'un tomonidan qatl qilingan bu urg'un ibn o'g'li edi bu islomga eng qattiq odamlardan edi dushmanlardan edi musulmonlarga ham shuning uchun ham bu amakisini islomga kirganini eshitib o'ldirgan qarang demak shu darajada qattiq kurashganki nasroniylar umuman mo'g'ul oilasi islomga kirib ketishligiga yo'l qo'yishmagan agar ulardan birortasi mo'g'ul oilasi islomga kirishsa ham o'ldirtib yuborishgan o'zlarini mo'g'ullari orqali xristianlar qildirtigan mana shu narsani solibiylar ya'ni lekin aytdik olloh bilan o'ynashib bo'lmaydi olloh ularni burnini yerga ishqab boshqa tomondan mo'g'ullarni baribir islomga kirishligiga o'zi tavfiq berdi islom kirib ketgan ko'p zamonlarida o'tamiz uni hali hozir ham xuddi shunaqa bo'lyapti bizdagi mana odamlarni qarang mana hukumatni bu yoqda o'sib chiqayotgan avlodni dinsiz qilmoqchi bo'lyapti bu islom bilan o'ynashib bo'lmaydi olloh buyoqda qo'shiqchisi deysizmi aktyori deysizmi o'shalarga hidoyat beryapti mana senga deb ya'na bular shunday nufuzli odamlarki ularni bir hidoyatlangani minglagan odamlarni yani hidoyatiga sabab bo'ladi ana shunaqa bo'ladi qachonki bu islomni bunday de, bosaman desa battar ishadi yani, u lekin nodon hukumatlar buni tushunmaydi hech qachon shuningdek jorjiyada armanistonda xristianlarni gijgijlashi orqali ko'p mo'g'ullar ham xristianlikni qabul qildilar shunday qilib bo'ziylar ham boshqa jihatdan mo'g'ullarni ular bo'ziylik diniga kirishlikka iardilar musulmonlarga qarshi bo'lishlikka hozir ham xuddi shunday mana hindistonni qarasangiz hamma millatlar bilan birlashaveradi musulmonlarga qarshi aslida mana hindiston bilan xitoy o'rtasida kelishmovchiliklar bor to'g'rimi lekin shunga qaramay musulmonlarga qarshi birlashaveradi ikkalasi xitoy bilan hindiston biri bo'ziy biri xristian aslida xitoyda ham xristianlik bor bo'ziylik bular hammasi ya'ni bo'ziylar e, ham va xristianlar ham mo'g'ullarga musulmonlar diyoridagi bog'rog'lar anhorlar meva chivalar to'kin sochin hosillar va yaxshiliklarni zikr qilib mo'g'illarni musulmonlar yurtlarini bosib olishlikka g'ijgijlardilar mo'g'illar sahroda yashab o'tgan bunaqangi e, noz ne'matlarga nafsi muhtoj odamlar badaviy bo'lib ulg'ayganda ular mo'g'ullar ya'ni mana yani, shunaqangi haligi chiroyli joylarini musulmonlarni shom o'lkalarini maqtab xristianlar ham bo'ziylar ham mo'g'ullarni hop bu mavzuni yakunlamoqchi edik asli uzun ekan hali shu yerda to'xtaymiz keyingi darsda yana mana shu mo'g'ullarni nufuzi va oxir borib abbosiylarni qulatishliklari haqidagi mavzularni gapiramiz inshaalloh va undan keyin mana mavzuga kiriladi abbosiylar xalifalarni birma bir tarjimai holidan gapiriladi allohu alam